Har yili may oyining 3-yakshanbasi yurtimizda katta hurmat hamda e'tirof bilan nishonlanadigan sana. Murunto koni namoyish etadi. Bu O'zbekiston Respublikasida konchilar uchun kasb bayrami. Bu bayram yurtimiz taraqqiyotiga xizmat qilayotgan, yer qa'ridan boylik yaratayotgan minglab fidoyi insonlarga bag'ishlanadi. Murunto koni dunyodagi eng yirik konlardan biri sifatida nafaqat O'zbekiston, balki xalqaro miqyosda ham alohida o'rin tutadi. Bugungi kunda bu yerda 3200 dan ziyod ishchi xodimlar mehnat qiladi. Yillik maqsadga ko'ra 200 million 750 ming kub metr tog' jinslari qazib olinadi. Hozirgi kunda esa bir sutkada o'rtacha 550 ming kub metr qazib olinmoqda. Bu ko'rsatkich yil oxirigacha bajarilsa, yaqin 5 yillikda Murunto koni jahonda yetakchi bo'lib turadi. Konchilik bu shunchaki kasb emas, bu matonat, jasorat va sabr talab qiladigan hayot yo'lidir. Yer qa'ridan boylik olish oson ish emas. Buning ortida tun-kun mehnat, kuch va iroda bor. Quyosh botadi, ammo bu yerda ish to'xtamaydi. Muruntoda hayot 24 soat qaynaydi. Chunki konchilik vaqt bilan emas, mas'uliyat bilan o'lchaniladigan soha. Bu yerda har bir soat, har bir daqiqa muhim. Yer qa'ridan boylik olish jarayoni uzluksiz davom etadi. Shu bois bugun biz nafaqat bayramni nishonlaymiz, balki ana shu tun-kun mehnat qilayotgan insonlarga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Ushbu maqsadlar yo'lda birlashgan jamoaga omad va niyatlar ro'yobini tilaymiz. Murunto koni ishonch, shiddat, sabr.